bana gönde geliyordu, hoştu. Şu lakab koymayla ilgin. Ya külüyapsılar o şariyette lakab koyuş mümkünmez. Ben köpeydim ben. Kayna ota, kayna olanı yaş görüş gereği. Kana ben o da. O sizi anıyızga ilanıp olan. Siz oyan keliniz bilen billa yaşasız, o bilen billa yasız, onu ona sizi ona bu kolan. Mahram bu kolan. O bilen billa sapar kısa buladı. Ona, o sizi ona. Ona yazıqa ne ki o kayna ona, o sizi ona bu kolan. Köp aytaman, kuyov boladı da kılığı var. Bunun hemimiz deyen bu. Ayolimizni har juma oboramizda eshik tagidan tashab qochamiz. Ayki bola kirib qaynotam bilan bir pela choy ich. Qaynonam bilan ham bir xolahvo so'ra. Bitta narsani yaxshi biling, qizini beryapti u sizga. Yo'q, buni jiddiy qabul qilinglar. Qizini beryapti. O'zingiz ham ertaga katta bo'libdi, farzandli bo'lingda. Ne ko'ramiz qani kimga berardingiz qizingiz? Yugurib ketayotganda ayog'iga bitta zirabcha kirsa qana joningiz achishadi. Shuni yaxshi ko'radigan qizni katta qilib, hunarli, ilmli, oliy ma'lumotli qilib qo'lidan ish kelib qolganda sizni yaxshi ko'rib beryapti, sizni tanlayapti. Shuncha odam uchun sizni tanlayapti. Bu sizga hurmati, qayna otangizni, qayna onangizni sizga hurmati. Demak, siz tarafdan ham ularga hurmat bo'lish kerak. Ularga laqab qo'yib, anakonda deb, palonchi pistonchi deb, ularga laqab qo'ymasdan, ularni ermay qilmasdan, ularni ermay qilmay, ustidan kulmay. Ayolingiz ranjiydi. Tashlagani borganda kirib, hol ahvol so'rab, menga xizmat yo'qmi deb chiroyli ularga o'g'il bo'lingiz, o'g'il bo'ling. Kuyov emas, o'g'il bo'ling. Tushundingiz yoshlar? Bu ham bitta hurmat bo'ladi. Ertaga siz ham qiz ko'rishingiz bor. Ertaga siz ham qaynota bo'lishingiz bor. Ayolingiz qaynona bo'lishi bor. Birovga qana muomala qilayotgan bo'lsangiz, xuddi shunaqa qaytaradingizlar. Norozi bo'lsin, tanjonlar sog' bo'lsin. Xo'p, suhbat qo'ymaylik endi. Yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Shunaqangi savol-javoblar ustida ko'rishaylik.